O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zosi, yozuvchi shoir G'oyib Nazarning otamni eslab she'ri. Qanoat she'riy to'plamidan. Maqtov sharobidan totmay ketdingiz, kibr bolishiga yotmay ketdingiz. Es tanib eslayman, jilmayasiz jim, buzruqvor qahqaha otmay ketdingiz. Har kimga otadan bir odat qoldi, yo g'ayrilik, yo inoyat qoldi. Biz 6 farzandga sizdan nur bo'lib, xokisorlik, adlu or ibodat qoldi. Ko'rgilik qismatga bitilmishi bor. Butun but turmas titilmishi bor. Otadan ayrilmoq pandini bilsam ham, sizni qumsab yurak sitilishi bor. Dunyo sokin, ne-ne sayidlar o'tdi. Bir yog'och otda 100,000 mayidlar o'tdi. Hamon dunyo sokin, otajon sizsiz. G'amgin kunlar qolib, hayitlar o'tdi. Ro'zg'orim deb ayrilgan sog'ligingiz qaydaya? Bizga quvvat, bizga ardog'ingiz qaydaya? Otajonim, suyangan suyanchig'im siz ekan. Ojizligimda menga tog'ligingiz qaydaya? Goh-goh sizdan bolamga tush aytaman. Otajon, toshday qotgan g'amlarimni ushataman. Otajon, azor chekkan o'z dardini o'zgalarga to'kar axir. Yuragimni men kimlarga bo'shataman, otajon? Hasad toshin birovlarga otmadingiz, ming shukr. G'ibat degan gunohlarga botmadingiz, ming shukr. U ko'z bu ko'zni yegan shu baqir dunyoda, do'st tugul dushmanni ham sotmadingiz, ming shukr.